assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu allohga hamd bo'lsin yaratgan robbimizga shukronalarimiz bo'lsin muborak safar oylarini tong kunlari tunlari xayrlik barakotli bo'lsin allohi tabarak va taolo yurtimizga bergan tinchlik xotirjamligini allohim bardavom aylasin لولا بنو إسرائيل لم يبخس الطعام ولم يخنز اللحم ولولا هواء لم تخن أنثى زوجها الدهر وحديث ما ناصر بني إسرائيل بول مغاندة طعام أشمسده ده گوشت سسمس ده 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 لر شرخه خدم يوغا كان مرزين نگم يوغا كان go'sht ham ovqat ham achimas ekan sasimas ekan shundoy turar ekan bu voqea bani isroilni voqeasigacha davom etgan ekan erdagi voqea qisqaroq qilib aytamiz bani isroil degan qavmni ustiga allohim pishirilgan bedanalar yog'dirgan ekan tasavvur qiling osmondan bedana yog'ib yotibdi tayyor pishirilgan sharti bo'lgan ekan o'sha yoqqan bedanalarni o'sha kuni yeyglar ertasi kunga saqlamaylar degan farmon bo'lgan ekan bani isroil degani ham o'zimizga o'xshagan odamlar shekilli Ma mabodo ertaga yog'may qolsa nima qilamiz dedi bular bekitishga o'tdi o'sha kundan boshlangan ekan taomni achishi go'shtni sashishi ungacha bo'lmagan ekan bu bir ilmiy gap bu hadisdagi gap bu asarlarda yozilgan matn bu ketida havo ona bo'lmasalar agar biror xotin eriga teskari turmas edi sharhi mana salqin bo'lib qoldi kechqurun o'n to'rt o'n besh daraja issiq iliq lekin sovuq hisoblanadi bizga odam shamollashi mumkin nimadi tan oldikmi salqin bo'lganini tan oldikop oh. yomg'ir yog'adi ko'l qiladi endi unga ham kiyinish kerak qor yog'adi qalinroq kiyinish kerak ertaga yoz keladi issiqroq yupqaroq kiyinisherak demak aqlimiz havoni tan olyapti tan olyapti alloh tabarak va taoloning holatini Voy birodarlar ayollardagi kamchilikni ham tan olib qo'yaylik ekan bu havo onamizdan meros ekan havo ona bo'lmasalar bir birorta xotin eriga teskari turmas edi teskari turmas edi e birodarlar mana shu onalarimiz ayollarimiz qizlarimiz singillarimiz opalarimiz hammamiz bir mo'min musulmonni bolasimizu lekin ba'zi jihatlarda ba'zi ishlar ayollardan sodir bo'ladi aytmoqchimizki ey inson alloh taborak va taoloni bergan ne'matiga shukur qilaylik ekan olib qo'ysa qaytarib bermas ekan libiya iljimoriya to'qson to'rtinchi yil bo'lgan edim libiyada bing'ozi degan joyi bor tol degan poytaxti bor Xo'p, 80 sentga 40 litr benzin berardi 80 sentga 40 litr benzin beradi o'qishlar tekin men ishlamayman men bekorchiman degan odam 700 dollar oylik olardi hamma narsa tekin to'qlik revolyutsiyasini qildi yu badbaxtlar o'la ana endi ko'r endi endi boshqa unaqa bo'lmaydi gap muammar kadofiyda emas rahmatlikda gap ollohni bergan ne'matini saqlashda edi ozarbayjonda kecha urush boshlanib ketgan badbaxt armani urib tashlayapti vey birodarlar mayli u ozarbayjon bu armana lekin tinchlikni olloh bergan endi bosilishi qiyin bo'ladi ollohim berayotgan ne'matingga shukur keltirib yashashni barchaga nasib etgin o'lmasga iloj yo'q ekan ketmasga imkon yo'q ekan bu haqiqatni birovga isbot qilishga hojat ham emas o'tayotganlarni hammalarini olloh rahmat qilgin o'sha haqiqat bizga yo'liqib qolsa gavhari iymonimizni bergin bir kuni mo'min musulmon to'planib agar yelkasiga olib ko'tarsa allohim rahmat qilsin degan duoni barchaga nasib etgin soniyan hazrat payg'ambarimizga alayhi alayhisalotu vassalomga durugdu salovat va salomlarimiz bo'lsin ze omki azhaq yobadu vahyi javob harchi farmoyat budash ayni savob hazrati mavlono aytadilarki ollohdan vahiy olgan ollohdan javob olgan payg'ambarning so'zlariga jamiyat ergashsa jamiyat ergashsa jamiyat uchun foyda bo'lur haqiqatda payg'ambarimizni so'zlari odob o'rgatadi tartib o'rgatadi ilm o'rgatadi me'yor o'rgatadi to'g'ri munosabat qilishni o'rgatadi hadislarni eshitib turing odam iya dumaloq bo'lsa boshi ikkita qo'li ikkita oyog'i bo'lsa odam bo'lib qolibdimi odob kerak odob to'g'risidagi iqtibosni qarang o iqtibos iqtibos so'zini ilm qilgan odamlar yaxshi biladi ilm yozib yozib turib sinoska deydi pastga yozib ketadi sharhini iqtibos birodarlar it harom itni haromligi shu darajadagi ki kiyimga tegsa kiyimni ham harom qiladi o'sha kiyim bilan namoz o'qib bo'lmaydi demak boshqa kiyim kiyish kerak it boqadigan odam yigirma ikki metr yotmog'i ibodat qilmog'i yemog'idan uzoq ushlash kerak jonivorni hop tushunarlik it harom kiyimga tegsa harom qiladi nega ovchi itni og'zida olib kelgan ovi halol shunaqa bob bor shariatda fih kitobida ovchi it bilan ov qilish bor changalzorlarni ichiga kirib ketar ekan jonivor qamishlarni ichiga kirib ketar ekan jonovor haligini olib chiqib berar ekan ovni nega ovi halol javobni eshiting ovchi it ovga tishini botirmaslikka o'rgatilgan bo'lar ekan botirmas ekan tishini yuvib yuvib yiyilaverar ekan demak itni og'zidagi luqmani halol qilgan narsa odob ekan odob ey birodarlar mo'min musulmonga odobni hadislar o'rgatadi kelinglar hadislardan birini eshitaylik hozirgi surxondaryoni sherobod degan yerida abu iso at termiziy degan bir ulug' zot yotadilar bu zot bobarakotni to'la ismlari muhammad ibn aysa ibni savra ibni muso ibni abdu hak as sulamiy al bug'iy al dorir at termaviy hazratlari bo'ladilar shu sakkizta nomlar kitobda yozilgan qabr toshda ham xuddi shu tartibda yozilgan tarixi bor har bir narsani domla buni aytyotibsiz esimizda qolmaydi kerakmi shu biron ehsonda javobni eshiting ollohni solih bandalari tilga olinsa ollohni rahmati keladi degan e birodarlar imomi abu iso termidiyni orqasidan hurmat topib yuramiz bir joylarga borib men termidiyni yurtidanman deo insoniyat ta'zim qilorai shu odamni ollohim yo'lidan bersin ilmidan bersin taqvosidan bersin bu o bu zoti bo barakot sakkiz yuz yigirma to'rtinchi yilda tug'ilgan ekanlar sakkiz yuz to'qson uchinchi yilda vafot bo'lgan ekanlar sakkiz yuz bu zot bobarakotni sunan degan asarlari bor asarlari ko'p sunan degan asarlari bor hadis kitobi ulamo aytadiki kimni xonadonida abu iso at tirmizi hazratlarini sunan asarlaridan bo'lsa go'yo payg'ambarimiz ul xonadonda gapirayotganday bo'ladilar deishgan. mana shu kitobdan kimni uyda bo'lsa payg'ambarimiz gapirayotganday bo'ladi ana shu kitobdan bir hadis eshitamiz خير النساء ركبنا الإبل صالح سائق ريش أحناه على ولدين في صغره وأرعاه على زوجين بذات يديه رواه الترمذي. برشخة أسلمت برشخة تسلوب دن كيل جنبوش ممكن. برو الكاف سار سورسنا بلا اسم دسا. إن أعطينا بارمة الكاف سار سورسنا بلا اسم. ما بلا من أخبيرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. inna al-kawthar deb o'qib beradi ho'p tushunarlik. inna atoyna surasini bilasizmi bilaman o'qib bering desa ikkinchi odam shu surani ma'nosini gapirib bersa shu surani o'qimagan hisoblanadi kim qur'onni ma'nosini o'qisa sharhini o'qisa qur'onni o'qimagan hisoblanadi chunki qur'onni original o'qish kerak hadis ham shuaqa hadisni original matnini aytish kerak yodlash kerak e birodarlar hadis bilan hazil qilib bo'lmaydi bu ilohiyot deydi buni otini keling ma'nosini eshitaylik tuya mingan ayollarning yaxshilari ha, tuya mingan ayollarning yaxshilari qurayishning soliha ayollaridir Hay, hay, hay. tuya mingan ayollarning yaxshilari qurayishning soliha ayollaridir bular bolalariga mehribondirlar bular erini qo'ldagi narsani mahkam ushlaydilar sharhi tuya mingan degani arablarni xotini degani ekan E qoraqa <laughs> to'g'ri gapni to'g'ri gapirib arablarni xotini deb qo'ya qolsalar bo'lmaydimi arab tilida retorika degan bir fan bor balog'at deydi tashbih majos degan bir qismi bor keling man chapanaq qilib aytay yer yuzida mana shu do'ppini kiyib olganni o'zbek deydi har qanaqa diyorda to'g'rimi o'zbek deydi shuni endi arablarni chambaragi bor o'shalarni xumor deydi ro'molini chambaragini tashlab chiqsa arab deydi arab milliy milliy ko'rinish hadislarda tan olingandir milliy ko'rinish hadislarda tan ol. bu gaplarni nega gapiryapmiz birodarlar bizdan umraga hajga borgan odamlar arablarni kiyimini kiyib arab bo'lib olyapti bizga kelib maqtanayotgan joyi bor kiyib romonlar, nano chambaraklar achkilari taqib oh, qora aka o'xshamman arabga eshakka o'xshabsan oh, eshakka E ko'rganmisan arabni dop kiyganini millatingdan orlanma millatingdan uyalma birodar milliyligingni saqlagin hadisda aytyaptilarku tuya mingan ayollarning ichidagi yaxshilar bu bir Aytadilar ki tuya mingan demak arablarni xotinlarini ichidagi yaxshilari qurayshni solih quraysh bu qabilani nomi Ma'lumingiz kim hazrat payg'ambarimiz alayhisalotu vasallam shu qabilada tavallud topganlar quraysh degani qirsh, akula degan so'zdan kelib chiqqan ekan akula bu bu qabila jangovar ekan bu qabila urushqoq ekan qolgan qabilalar qo'rqar ekan Qurayshilar, Qurayshilar. shularni xotini yaxshi ana endi maqsadni eshting. xotin kishini maqtaydigancha jihati ko'p chiroyi chaqqonligi pazandaligi orastaligi va hokazo va hokazo e birodarlar yaxshi xotinni ikkita qilig'i bor ekan birinchisini aytdilar bolasiga mehribon bular qurayishni o'sha qabilani xotinlari bolasiga mehribon ma'nosi qurayishni ayollari bolalarini erkalab katta qilar ekan hamma savoliga javob berar ekan noto'g'ri xatti harakati uchun koyimas ekan urishmas ekan nega chunki birodarlar ona bolasini urishib koyib taqdirini bichib qo'yadi E, bolada endi nimalar qilmaydi de nimalar demaydi ha cho'chqa ha eshak dedimi jamiyatda bitta cho'chqa bitta eshak ko'payadi boshqa gap bo'lmaydi ikkinchisi erini qo'ldagi narsani ehtiyot qiladi birodarlar biz katta qilayotgan qizlar bir oilani kattasi bo'ladi bekasi bo'ladi uyni boshi bo'ladi qizlarga yoshligidan tejamkorlikni o'rgataylik ekan er olib kelgan narsani mahkam ushlasin ekan to'g'ri tasarruf qilsin ekan erni er ir qilsin ekan mana shu ayol kishining yaxshi sifati ekan demak bolalariga shirin so'z gapirmoq erini qo'lini dagi narsani ehtiyot qilmoq ayol kishini yaxshi sifati ekan allohim hadislar qalblarga davo ranjlarga shifo bo'lsin biz ham katta qilayotgan qizlarga shu ma'lumotlardan shu yo'llardan bersak shoyat haq janobi rasulullohning shafoatlari barchamizga nasib etsa ey ollohim hazrati payg'ambarimizning shafoatlaridan barchamizga nasib aylagin chahori yori bosafodan ollohim rozi bo'lsin o'tgan olim ulamoni ollohim rahmat aylasin bo'layotgan to'ylar muborak bo'lsin yoshlarni ollohim baxtini saodatini bersin uyigizga e, birovni uyiga sovchi bo'lib boraverasiz boraverasiz yoki sizni uyigizga sovchi bo'lib kelaveradi kelaveradi sen menga to'g'ri kelasan qizimni senga beraman deyishlik erkak kishini og'riga to'g'ri kelmagani uchun berib beribuborar ekan shu senga roziman degani ekan oqliq berish o'shandan qolgan ekan bu bor ekan kitobda bor bu ochiq aytmaydi berib b buni oqliq berish deydi ana undan keyin ikki tomon kelib kelishadi fotiha qiladi to'y qilamizmi to'y qilamiz mana shu voqea bo'lyapti birodarlar allohim yoshlarni baxtini bersin saodatini bersin mehrini iymonini bersin bu abdusamad qori domlam abdulqodir domlam abdulqodir qori domlam yana hojibolarim, buvalarim qudalar hammalari tashrif qilishgan yoshlarni haqqiga bir duo qilaylik Amin. Allohim yoshlarini baxtini ber saodatini mehrini muhabbatini ber soglig soliha farzandlar bergin haloli moli davlatlar bergin iloho borar joylarini obod qilsinlar shirin so'zlar bo'lsinlar yaxshi iqtisodchi bo'lsinlar parvardigorim panohida asragay bu xizmat qilayotgan aka uka opa singil uzoqdan yaqindan kelgan aziz mehmon qudalar ollohim barchamizga dunyoni yaxshiliklarini bergin oxiratni yaxshiliklarini bergin qiyomatning azobidan saqlagin vaslllo